Assalomu alaykum, hurmatli talabalar. Bugun qishloq xo'jaligida buxgalteriya hisobi soliq va tortish fanidan jismoniy shaxslardan olinadigan daromad solig'i mavzusida amaliy mashg'ulot o'tamiz. Bu 2 soatga mo'ljallangan. Demak, darsimizda 3 ta rejadan iborat. Birinchisi, soliq to'lovchilar soliq solish obyekti jami daromad soliq bazasi. İkincisi, soliq imtiyozlari, soliq stavkalari, soliq davri, soliqni hisoblab chiqarish va soliq hisobotini taqdim etish tartibi, soliq to'lash tartibi. Uchinchisi, qat'iy belgilangan miqdorda soliq to'lashning xususiyatlari va amaliy topshiriqlardan iborat. Demak, soliq to'lovchilar, jismoniy shaxslar, ya'ni O'zbekiston Respublikasi rezidentlari va O'zbekiston Respublikasi norezidentlaridan iborat. Bu O'zbekiston Respublikasi soliq kodeksining 30-chi moddasida batafsil ko'rsatilgan. Soliq solish obyekti. Soliq solish obyekti soliq to'lovchining jami daromadi bu jismoniy shaxslardan olinadigan daromad solig'ining soliq solish obyekti hisoblanadi. Soliq solish bazasi. Soliq solish bazasi O'zbekiston Respublikasining rezidentlari bo'lgan jismoniy shaxslar uchun ushbu bo'limda nazarda tutilgan soliq imtiyozlarini hisobga olgan holdagi jami daromadlardan iborat. O'zbekiston Respublikasi norezidentlari uchun esa ushbu bo'limdan nazarda tutilgan soliq imtiyozlari qo'llanmagan holdagi jami daromadlardan iborat. Demak, jami daromad tarkibi O'zbekiston Respublikasi soliq kodeksiga muvofiq quyidagicha, ya'ni mehnatga haq to'lash tarzidagi daromadlar, mulkiy daromadlar, moddiy naf tarzidagi daromadlar va boshqa daromadlardan iborat. Soliq imtiyozlari. Soliq imtiyozlari soliq solinmaydigan daromadlar, jismoniy shaxslarni soliq solishdan ozod etish, ayrim toifadagi soliq to'lovchilarining jami daromadini kamaytirishdan iborat. Demak, 2020 yil 1 yanvar holatida O'zbekiston Respublikasi soliq kodeksi yangi tahrirda qabul qilindi va unga ko'ra jismoniy shaxslardan olinadigan daromad solig'ida quyidagilar soliq imtiyozlaridan bekor qilindi. Demak, birinchisi, soliqlar va boshqa majburiy to'lovlarni to'laganidan keyin xususiy korxona mulkdori, oilaviy korxona ishtirokchisi hamda fermer xo'jaligi boshlig'i ixtiyorida qoladigan foyda summasi, mehnat shartnomasi bekor qilinganida mehnatga haq to'lash eng kam miqdorining 4.22 barobar miqdorda doirasida to'lanadigan ishdan bo'shatish nafaqasi, yuridik shaxslar muassasalarining ixtiyoriy tugatilayotgan tadbirkorlik subyektiga yuridik shaxsga uning majburiyatlarini bajarish uchun yo'naltiriladigan daromadlari summalari va aksiyadorlik jamiyatlari chet ellik xodimlarning boshqaruv xodimi sifatida o'z faoliyatidan olgan daromadlari, demak, imtiyozlardan bekor qilindi. Soliq stavkalari O'zbekiston Respublikasi rezidentlari uchun dividend va foizlardan tashqari barcha daromadlariga 12% stavkada soliq stavkasi qo'llaniladi. Ya'ni o'zgarishsiz qoldi 2020 yil uchun. Dividend va foizlarga 5% stavkada soliq belgilandi. O'zbekiston Respublikasi norezidentlari uchun esa dividend va foizlar 10%, frakdan olinadigan daromadlarga 6% va boshqa daromadlarga 20% etib belgilangan. Qat'iy belgilangan miqdorlardagi soliq summalari O'zbekiston Respublikasining davlat byudjeti to'g'risidagi qonuni bilan tasdiqlanadi. Soliq davri va hisobot davri. Kalendar yil soliq davri hisoblanadi. Soliq agentlari uchun hisobot davri 1 oy hisoblanadi. Chunki ish beruvchi tomonidan har oy, demak, ishchiga ish haqi beriladi va unga turli xil to'lovlar va ajratmalar amalga oshiriladi. Shuning uchun hisobot davri 1 oy hisoblanadi. Soliq to'lovchilarining alohida toifalari. Soliq to'lovchilarining alohida toifalari quyidagicha hisoblanadi. Ya'ni daromadi kalendar yilda 100 ming so'mdan oshmaydigan yakka tartibdagi tadbirkorlar, yakka tartibdagi tadbirkorlar bilan mehnat munosabatlarida bo'lgan, ya'ni mehnat shartnomasiga ega bo'lgan jismoniy shaxslar, yuridik shaxs tashkil etmagan holda oilaviy tadbirkorlikning oila a'zolari va hunarmand uyushmasi a'zolari bo'lgan hunarmandlar. Bular o'sha quyidagilardan birini tanlashga haqli, ya'ni soliq turini tanlashga haqli, ya'ni qat'iy belgilangan miqdorda to'lashni, ya'ni turli stavkalarda to'lashni va jami yillik daromad to'g'risidagi deklaratsiya asosida
soliq to'lashni, demak, tirlash huquqiga ega. Soliqni hisoblab chiqarish va ushlab qolish tartibi. Soliqni hisoblab chiqarish uchun birinchi navbatda jami daromadni aniqlab, undan ayirishimiz kerak, agar mavjud bo'lsa, imtiyozlarni va o'sha soliq bazasini hosil bo'ladi. Soliq bazasini topganimizdan keyin o'sha soliq stavkasini unga qo'llab, soliq summasini topishimiz mumkin. Soliq hisobotini taqdim etish tartibi va muddatlari. To'lov manbayidan soliq solinmagan moddiy naf tarzida daromadlar olgan jismoniy shaxslar to'g'risidagi ma'lumotnoma. Demak, soliq davri tugagandan keyin 30 kun ichida soliq agentlari o'zlarining soliq bo'yicha hisobda turgan joydagi soliq organiga taqdim etishi shart. Soliq hisobotini esa har oyda hisobot davridan keyingi oyning 15-chi kunidan kechiktirmay, yil yakunlari bo'yicha esa yillik moliyaviy hisobotni taqdim etish muddatlarida taqdim etish kerak. Soliq to'lash tartibi. Bu ikkita qoidadan iborat. Birinchi qoida, to'lov manbayida hisoblab chiqarilgan soliq summasi soliq to'lovchiga daromadlarni to'lash bilan bir vaqtda, lekin soliq hisobotini taqdim etish muddatlaridan kechiktirmay soliq agenti tomonidan to'lanadi. Ikkinchi qoidada esa daromadlar natura shaklda amalga oshirilganda, ya'ni ish haqqi natura shaklda berilgan vaqtda soliq natura tarzda to'lov amalga oshirilgan oy tugagandan keyin 5 kun ichida, demak, soliq to'lovini to'lash kerak bo'ladi. Endi darsimiz amaliy mashg'ulot bo'lganligi uchun yuqoridagi fikr-mulohazalarga qisqacha to'xtalib o'tdik. Demak, hozir amaliy topshiriq qanday ishlashni ko'rib o'tamiz. Demak, birinchi topshiriqda xodimga joriy yil yanvar oyida 1.670.000 so'm ish haqi hisoblanyapti. Topishimiz kerak daromad solig'i summasini. Bunda birinchi navbatda soliq solish bazasini aniqlab olishimiz kerak. Soliq solish bazasini aniqlashimiz uchun agar soliq imtiyozi mavjudligini yoki bo'lmasa mavjud emasligini birinchi bilishimiz kerak. Bu yerda hozir soliq imtiyozi bu yerda nazarda tutilmagan, ya'ni soliq imtiyozi yo'q. Shuning uchun 1.670.000 so'mda o'zi to'g'ridan-to'g'ri soliq solish bazasi hisoblanadi va soliq stavkasini, ya'ni 12% qo'llab, demak, daromad solig'i summasini topishimiz mumkin. Bu misolda daromad solig'i summasi 200.400 so'mni tashkil etyapti. Ikkinchi topshiriqda xodimga joriy yil mart oyida 1.900.000 so'm ish haqqi va 550.000 so'm mukofot hisoblanyapti. Demak, bunda ham daromad solig'i summasini topishimiz kerak. Soliq kodeksiga muvofiq turli mukofot pullari ham soliqqa tortilishi kerak. Shuning uchun hisoblangan ish haqqiga qo'shishimiz kerak mukofot pulini, ikkalasining yig'indisini, demak, ikkalasi yig'indisi soliq solish bazasini tashkil etadi va o'sha bazaga nisbatan 12% stavkada soliq stavkasini qo'llaymiz. Demak, bu misolimizda 294.000 so'm daromad solig'i summasi aniqlanyapti. Uchinchi topshiriqda xodim birinchi guruh nogironiga joriy yil may oyida 2.100.000 so'm ish haqi hisoblandi. Demak, bunda ham daromad solig'i summasini topishimiz kerak. Daromad solig'i summasini topishimiz uchun o'sha imtiyoz summasini chiqarib olishimiz kerak. Soliq kodeksiga muvofiq birinchi va ikkinchi guruh nogironlari uchun eng kam ish haqining, demak, 1.41 miqdorida, demak, imtiyoziga ega, ya'ni 679.330 so'm bu eng kam oylik hisoblashning eng kam miqdori hisoblanadi. Buni 1.41 miqdori, demak, 957.855 so'mni tashkil etadi. Bu imtiyoz summa hisoblanadi. Demak, hisoblangan ish haqidan ayirishimiz kerak imtiyoz summani, ya'ni mana buni va demak, bu soliq bazasini tashkil etadi. Soliq solish bazasini tashkil etadi va bunga nisbatan soliq stavkasini qo'llaymiz. Demak, bu
137 ming 57 so'm ushtini tashkil etyapti. Ya'ni imtiyoz summa soliqqa tortilmasligi kerak. 4-chi topshiriqda xodim 16 yoshdan oshmagan 2 va undan ortiq bolalari bo'lgan yolg'iz onaga joriy yil noyabr oyida 2300 ming so'm ish haqi hisoblanyapti va 600 ming so'm moddiy yordam hisoblanyapti. Quyidagilarni topishimiz kerak. Birinchisi jismoniy shaxslar daromadidan olinadigan soliq, ikkinchisi shaxsiy jamg'arma borlarga pensiya ta'minotiga badallar va uchinchisi noyabr oyi uchun qo'lga tegadigan ish haqi summasini topishimiz kerak. Birinchisida daromad solig'i summasini topishimiz uchun birinchi bazani aniqlab olishimiz kerak. Bazani aniqlashda soliq kodeksiga muvofiq moddiy yordam summalari oylik hisoblashning minimal miqdori, ya'ni 679330 so'mni 4.22 barobari miqdorigacha, demak, daromad solig'iga tortilmasligi kerak. Shuning uchun 600 ming so'mni bazaga qo'shmay turamiz. Ya'ni 2300 ming o'zi qoladi hisoblangan ish haqi va yuqoridagi topshiriqga o'xshagan holatda bu yerda ham 16 yoshdan oshmagan 2 va undan ortiq bolalari bo'lgan yolg'iz ona uchun ham imtiyoz mavjud, yuqoridagi imtiyoz mavjud, ya'ni 1.41 barobar miqdorda income oylik hisoblashning minimal miqdorida, demak, 1.41 barobar miqdorida imtiyoz mavjud. O'sha imtiyozni qo'llaymiz. Ya'ni 957855 ming so'mni 2300 mingdan ayiramiz. Va o'sha soliq stavkasini qo'llaymiz. Soliq stavkasi, demak, 12% va daromad solig'i summasi 134514 so'mni tashkil etyapti. 214 so'm 5 tiyinni tashkil etyapti. Endi shaxsiy jamg'arma boriladigan pensiya ta'minotiga badallarni topishimiz uchun o'sha hisoblangan ish haqqidan ayirishimiz kerak daromad imtiyoz summani va stavkasini qo'llashimiz kerak. Bunda 0.1%, demak 0.1% bu shaxsiy jamg'arma boriladigan pensiya ta'minotiga badal hisoblanadi. Bu boyagi 12% daromad solig'i tarkibida yotadi. 0.1%. Demak, bu summa 1342 so'm 1 tiyinni tashkil etyapti. Demak, o'sha summa mana bu 134214 so'm 5 tiyinni tarkibida turadi. Shuning uchun qo'lga tegadigan summada mana buni alohida ayirib olishimiz kerak emas. Endi qo'lga tegadigan summani topishimiz uchun hisoblangan ish haqqiga endi o'sha moddiy yordam summasini, ya'ni 600 ming so'm moddiy yordam summasini qo'shamiz. Qo'shishimizga sabab 600 ming so'm bu o'sha mehnatga haq to'lashning minimal miqdorini 4.22 barobaridan kichik bo'lganligi uchun bu soliqqa tortilmaydi. Shuning uchun buni soliqqa tortmasdan keyin oxirida yana alohida qo'shib oldik. 2900 mingdan, demak, ayirishimiz kerak daromad solig'i summasini va hosil bo'lyapti 2765785 so'm 5 tiyinda tashkil etyapti. Demak, qisqacha topshiriqlarimiz shunaqa vaziyatlardan iborat. E'tiborlaringiz uchun rahmat.